3-dekabr kuni operatsiyaga girdik. Mana hozir 3 oy bo'ldi. Soppa-sog' yuribmiz. Mana donor ayolimiz jigarini berdi. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Mana xo'jayinim yaxshi, ancha biz tushkunlikka tushib qolgan edik. Rosa yaxshi bo'lib qolishdi ular ham. Sanobar opamga, doktor Ashishga, hammalariga kattakon rahmat. Bizni yaxshi qilib qo'yishdi. Hayotga qaytarishdi xo'jayinimni. Rahmat doktor Ashishga, hammaga rahmat. Sanobar opamga katta rahmat. Sog' bo'lsin. Sababchi bo'lgan insonlarga rahmat, darajalari sog' bo'lsin. Katta rahmat. Assalomu alaykum. Ahli guruh, bizni ko'rib turgan qishloqdoshlar, mahalladoshlar. Mana bugun Xudo xolasa kimdir endi Hindistonga boram, yo'qmi deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Mana Xudo xolasa mana onamni Hindistonga olib ketyapman. Duoda bo'lib turasizlar endi. Xudo xolasa mana 8larda uchamiz. Soat millarimiz mana hozir 5 ta o'tdi. Hammaga rahmat, duoda bo'lib turasizlar. Rahmat hammaga. Davolanib turardim. Keyin nima sana bir hollarni ko'rdim. Salimardan klinikasiga borib, erta davolar nima qildik. Operatsiyaga tushib, analizlar topshirib, nima qildik. Operatsiya qildirdik ishda. O'zimizda holatimiz ham yaxshi. Doktorga rahmat aytmoqchiman. Obadan Aslan, sana bir hollarga rahmat aytmoqchiman. Yaxshi, doktorlar yaxshi qarashdi. Rahmat hammasiga. Sog' bo'lsin, bir umr duo qilamiz. Yana hayotga bizni qaytardi. Yana hayot boshladi. Mana iloyim salomat bo'lsin. Bundan beri salomat bo'lib, ko'p kasallarni yashmoqda. Men O'rinboyeva Gulshanoy 1976-yilda Farg'ona viloyati Quva tumanida tug'ilganman. 5 yil oldin men jigar sirrozi aniqlandi menda. Keyin davolandim. Har 6 oyda lecheniya olib turardim, davolanib o'zimizni Avlasniy больницada. Keyin oxiriga borib yaxshi bo'lmay davolanishlarim uzoqqa ketdi. Yaxshi tuzalmadim. Keyin bu Maftuna bilan Sanobar opalar bilan tanishib qoldik. Keyin ular bizga yordam berishib Hindistonga jigar ko'chirish operatsiyasi bo'lishini aytishdi. Keyin u yoqqa bordik. Bu yerda bizni kutishib oldi. Keyin Fortis klinikasiga olib borishdi. Bu yerda bizni doktor Ashish ko'rib qabul qildi. Keyin analizlarni topshirdik, tekshiruvlardan o'tdik. 17-noyabrda operatsiya bo'ldik. Operatsiyadan Xudoga shukr yaxshi chiqdik. O'g'lim menga donorlik qildi. Yaxshi. U yerda sharoitlar juda ham zo'r ekan. Assalomu alaykum. Men Jo'raboyev Yorbek. Onamga 2024-yil 17-noyabr kuni Hindistonning Dehli shahridagi Fortis Shalimar Baxt klinikasida bo'lib o'tgan jigar transplantatsiya operatsiyasida donorlik qildim. U yerda bizni doktor Ashish George va doktor Inbaraj bizni operatsiyadan muvaffaqiyatli olib chiqishdi. Unga ko'pchilik yordam berdi. Bizni ana shu yerda ana shu yergacha yetib borishimizga sababchi bo'lgan Sanobar opa va Maftuna opalarga katta minnatdorchilik bildiramiz. Bizni O'zbekistondan jo'natib, ana shu yerda kutib olib, doktor nazoratiga olib kirib, undan keyingi yotoqxonalarga joylashdi. Bizga yaxshi g'amxo'rlik qilishdi bu yerda. Operatsiyadan keyingi muolajalar ham barchasi zo'r o'tdi. Hozirda ikkalamizdan ham holatimiz zo'r. Bu yerdan ketayotganda onam ancha og'ir ahvolda edi. Va ana shu yerda shifo topib keldik. Barchaga biz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Doktorlarga, Sanobar opaga, Maftuna opamga va shu yerda yordam bergan barchaga, u yoqdagi Fortis klinikasining menejeri Arslanga va ana shu yerda tarjimonlik qilgan bizga
Umidjon va barcha shu yerda bizga yordam bergan hammaga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Fortis klinikasi haqiqatda eng kuchli klinika, doktor Ashish ham eng kuchli transplantolog, jigar mutaxassis ekan. Hammaga rahmat aytamiz.